Aniq shu manzilmikan? Voy, itlarning ko'pligini. Biz Sirdaryo viloyatining Mirzaobod tumanidagi Yangi Hayot mahallasiga keldik. Aynan mana shu yo'l biz boradigan mahallaga olib boradi. Fuqarolarning murojaatini o'rganish uchun manzil tomon yo'l oldik. Kirib kelish yo'llarimiz dabdala bo'lib yotdi. Aprel oylarida shunday yomg'ir ko'p yog'adi bu yerda. Maktabga borishga qiynaladi bolalar. Yo'llarimiz yomon, talbalarimiz mana yog'ochdan qilgan hammasi. Yo'llarimiz ta'mirtalab, bog'chaga boradigan yo'l, odam yuradigan trotuarimiz yo'q. Salvalar umuman qo'yilmagan. Ko'plar mana shunday yog'och qo'yib ulab olgan salvalarni. Hayot uchun albatta xavfli. Mana hozir shamol bo'lyapti, chang to'zon bo'lyapti. Salvalar qulab ketadi, talabga javob bermaydi. Fuqarolarni ta'mirtalab yo'l hamda sim yog'ochlar muammosi qiynab kelayotganligini aniqladik va murojaatlari yuzasidan manzilga mas'ullarni chorladik. Mirzaobod tumani Yangi Hayot mahallasi og'ir hudud toifasiga kiradi. Prezidentimiz 330-qarori bo'yicha og'ir hududlarga mana bizga hozirgi kunda 3,5 milliard pul ajratilgan. Dasturga kiritilgan. Buning ichida 1000 metr uzoqlikda oqar suv uchun vatoklar o'rnatish, ichimlik suvi uchun bashlarni ta'mirlash, 2000 metr tarmoq hamda 800 metr asfaltlashtirish kiritilgan. Undan tashqari 55 dona stalba, beton stalba tarmog'i bilan kiritilgan dasturga. Xudo xohlasa mana shu asfalt 2 oy mobaynida muddat ichida qilinadi. Stalba boyagi ko'rsatilgan kamchiligimiz o'sha uchastkalarda ko'rgan narsalar stalba tarmoq tortish 1 oy muddat ichida qilinadi. Mas'ullarning bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, fuqarolarning ushbu muammolari tez orada bartaraf bo'lar ekan. Demak, biz bu manzilga va bu muammoga yana qaytamiz. Sayyora Rizqulova, Sirdaryo viloyatida. Shunaqa gaplar.